Assalomu alaykum. Bugungi videoda mashhur turk seriali Muhtasham 100 yil seriali bilan bog'liq bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarni sizlarga taqdim etmoqchiman. Ushbu serial tarixiy bo'lsa-da, lekin hamma voqealarni tarixdan shundoq ko'chirilgan deb bo'lmaydi. Serialni yanada qiziqarli chiqishi uchun uning mualliflari ko'plab to'qima obrazlar hamda voqealarni kiritishgan. Sultan Sulaymon mamlakatni boshqarishda sabrli va e'tiborli bo'lishni o'rganish uchun yoshligidan zargarlik buyumlari yasashga qiziqqan. Ulardan eng mashhuri va o'sha davrning eng betakrori Xurim uchun maxsus yasagan uzugi hisoblanadi. Lekin serialda aytilganidek, uzuk keyingi avlodlarga qoldirilmagan. Sultan Sulaymonning buyrug'iga ko'ra, Xurim sultonning sevimli, hamisha taqib yuradigan uzugi o'zi bilan birga qabrga ko'milgan. Serialda Mohi Davronni ham Hasiki Sulton deyilgan. Aslida esa Sulaymon Hasiki maqomini faqat Xurim Sulton uchun, uni boshqa ayollardan alohida ajralib turishi uchun chiqargan. Xaram esa u vaqtlarda saroydan uzoqda bo'lgan. Xurim Sultonga yaqin bo'lish uchun saroyga top-kapi qurdirib haramni o'sha yerda ko'chirib kelgan. Kinodagi saroy haqiqatga ancha yaqin. Valida Sultonning xonasi aynan shunday bo'lgan. Faqat ikki xonadan iborat kichikroq mehmonlarni qabul qilish xonasi va yotoq xonasi ichkarida bo'lgan. Kiyimlar, taqinchoqlari umuman kinodagidek bo'lmagan. Dekolte, oldi ochiq kiyimlar Turkiyaga Yevropadan 20-asrning boshlarida kirib kelgan. Avvallari esa ayollar biznikidek paranji yopinishgan, taqinchoqlar sotib olib taqishga esa haramdagi hammani ham kuchi yetavermagan. Serialda haramdagi hamma boshida nozik bo'lsa ham taqinchoqlar taqishgan. Haqiqatda u paytlarda ayollar bizdagidek qalpoqqa o'xshash bosh kiyim kiyishgan. Kiyimlari ham oddiy va yopiq bo'lgan. Ularning tagidan ishton kiyilgan. Erkaklar bilan ochiq muloqot qilinmagan. Pochoqning oldiga xohlagan vaqtida kelish mumkin bo'lmagan. Kanizaklar haramga kelganidan keyin 2-4 yil davomida musiqa, adabiyot, so'zlashish, o'zini tutish, chet tillari va hatto sulton bilan munosabatlarigacha yaxshilab o'rgatib borilgan. Shundan so'nggina agar pochoqga yoqa olsa, oltin yo'lakdan o'ta olgan. Serialda esa qizlar haramga keliboq pochoqni ko'rishga muvaffaq bo'la olishadi. Kusim serialdagidek Ahmedga yoqqani uchun o'g'irlab kelinmagan. Qul sifatida 12-14 yoshlarida haramga keltirilgan va Sulton Ahmedning sevimli ayoliga aylangan. Podshohga haramidagi qul ayoliga uylanish, bitta ayolga bog'lanib qolish haram qoidalariga zid bo'lgan. Faqatgina ozod musulmon ayol bilangina nikoh o'qitish shart bo'lgan. Lekin Sulton Sulaymon birinchi bo'lib Xurim Sultonni qullikdan ozod qilib nikoh o'qitgan. Ular bir-birini juda sevishgan. Undan keyin Sulaymonni o'g'li Sulton Selim ham Nurbonu Sulton bilan, Ahmed esa Kusim Sulton bilan nikoh o'qitgan. Qolgan kinodagi ko'rsatilgan nikoh o'qitgan sahnalar to'qima serial qiziqarli bo'lishi uchun o'ylab topilgan. Aslida Xurim aqlni oladigan darajada go'zal bo'lmagan. Mohi Davron undan chiroyliroq bo'lgan. Lekin Xurim sultonni o'ziga bog'lay olgan. Shunchalik ulkan muhabbat bilan Sulaymonni sevganki, hatto sulton ham bu muhabbat oldida bosh eggan. San'atni farqiga borgan, she'rlar yozgan, chiroyli raqsga tushgan. Siyosatni, davlat ishlarini tushungan. Sultonni o'ziga jalb qilish uchun juda ko'p kitoblar o'qigan. Sulton ham mahibiy taxallusi ostida juda ko'p she'rlar yozgan. Ularning aksariyati Xurimga bag'ishlangan. Xurim Sulaymonga 5 shahzoda va 1 qiz hadya etgan. Mehmet, Abdulloh, Mehrimoh, Selim, Boyazid, Jahongir. O'g'li Abdulloh Mehrimoh bilan egizak bo'lgan. Yoshiga yetmay vafot etgan. Kinoda esa u haqida umuman eslanmagan. Sulaymonni bundan tashqari taxtga o'tirishdan avval boshqa joriyalaridan 3 o'g'li bo'lgan. Ikkitasi yoshligida vafot etgan. O'g'li Mustafa esa Sulaymon tomonidan taxtni egallashga harakat qilgani uchun qatl etilgan. Sulton Xurimni nikohiga olgani uchun Xurimning o'g'illari taxtga ko'proq haqqi bo'lgan.
Mustafa o'zini himoya qilish uchun taxtni egallashga harakat qilgan. Garchi serialda unga tuhmat qilishgan deb ko'rsatilgan bo'lsa-da, bu haqiqat bo'lgan. Sulaymondan keyin taxtga o'g'li Selim, Selimdan keyin o'g'li Murod, Muroddan keyin o'g'li Mehmet, Mehmetdan keyin o'g'li Ahmet. Shunday qilib, serial qiziqarli chiqishi uchun ko'plab soxta voqealar va odamlar qo'shilgan. Ba'zi voqealar va odamlar olib tashlangan. Nima bo'lganda ham, bu shunchaki serial. Tarixiy, ilmiy voqealar yoritilgan ko'rsatuv emas. Shuning uchun serialdagi voqealarning hammasini ham haqiqat deb qabul qilmang. Agar videomiz sizga manzur bo'lgan bo'lsa, videoga like bosishni hamda kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.